Assalomu alaykum azizlar. Shaharlarimizdan changni ketkazadigan va ustimizga rahmat yomg'irini yog'ilishiga sababchi bo'ladigan yana bitta ishni keling birgalikda bajaramiz. Orqamizda bir uyda chiroyli qurilish ishlari davom etyapti. Esingizda bo'lsa, men bir video qo'ygan edim. Diyorbek va Shahriyor ikkita farzandchamiz otalaridan ayrilgan bundan 1,5 yil muqaddam va mana shu farzandchalarimizga uylariga chiroyli bir remont ishlarini boshlagan edik. Uyning atrofi ochiq edi, biz o'radik sizlardan tushgan mablag'larning hisobiga. Alloh hammalaringizdan qabul aylasin. Endi undan tashqari yana bizda qo'shimcha ishlar, qo'shimcha qurilishlar ketyapti. Bu farzandlarimiz maza qilib ovqatlanish uchun kichkinagina bo'lsa ham mo'jazgina bitta oshxona qilib berishimiz kerak va bu farzandlarimiz cho'milib ozoda bo'lish uchun, tahorat olish uchun, namozga, ibodatga poklanishlari uchun bitta hammom qurib berishimiz kerak. Bizga yana qo'shimcha mablag' zarur bo'lyapti muhtaram azizlar. Ehsoningizni ayamang. Xudo xolasa bu qilayotgan ehsoningiz sizni rizqingizga baraka. Yuqorida aytganimdek shaharlarimizdan changni ketishiga, ustilarimizga rahmat yomg'iri yog'ilishiga albatta sabab bo'ladi inshaalloh. Azizlar, bizni kuzatishda davom eting. Plastiklarimiz o'sha o'zgarmagan 90lik 272 9003 telefon raqamlarimiz ishlab turibdi. Yana mana shu farzandlarimizni xursand qilishlikda davomiy bo'laylik. Xudo xolasa bu ehsonimiz savobini, ajrini ham bu dunyoda ham oxiratda ko'rajakmiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, biz bilan birga bo'ling. Mana shu farzandlarimizga chiroyli sharoit qilib, bu uylarini yaxshi sharoit qilib, Xudo xolasa ularning duosini olishlikka musharraf bo'lamiz. Ehson yig'ishni yana boshladik. Biz bilan birga bo'ling.